İctimoiy tarmoqlarda tarqalgan mazkur video bo'yicha Namangan viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan avtomobil va 23 yoshli qo'shtirnoq ichidagi shovvoz haydovchi aniqlandi. Buni qarangki, ushbu haydovchi svetoforning taqiqlovchi qizil ishorasiga bir necha marotaba bo'ysunmasdan harakatlanib, ijtimoiy tarmoqlarda tarqatganligi yetmagandek, qoida buzish bo'yicha ustasi farang haydovchi joriy yilning yanvar oyida, keyinchalik takroran joriy yilning 22 fevral kuni yo'l patrul xizmati inspektorlarining to'xtash haqidagi qonuniy talablarni bajarmaganligi aniqlandi. Mazkur holat joriy yilning 12 mart kuni jinoyat ishlari bo'yicha Namangan shahar sudi tomonidan ko'rib chiqilib, haydovchi o'ziga tegishli xulosa chiqarmasdan tuzalish yo'liga o'tmay, ma'muriy jazo chorasi qo'llanilgandan keyin 1 yil davomida takror yo'l patrul xizmati xodimlarining to'xtatish haqidagi qonuniy talablarini bajarmaganligi uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 194 moddasi 2 qismida ko'rsatilgan huquqbuzarlikni sodir etgan deb topilib, 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi.